بسم الله الرحمن الرحيم. ان وعل اعرابي 11 ders اعرابning turlari. اعراب nima deyilsa kalimalarning oxiri o'zgarishiga aytiladi. Mana shu kalimalarning oxiri o'zgarishligi necha turli bo'ladi? Shuni o'rganamiz. Ya'ni bir kalima keldi, oxiri ami, imi, umi yoki sukunlimi? Mana shu haqda bahs yuritiladi bugungi darsda. والذي يتغير آخره إن كان فعلا. Oxiri o'zgaradigan kalimaga kelsak, agar u fe'l bo'ladigan bo'lsa, fataghayyuruhu yakunu bid-dammati wal-fathati was-sukuni. Uning o'zgarishi zamma, ya'ni u, wal-fatha va fatha, ya'ni a, was-sukuni va sukun bo'lishi mumkin deyaptilar. Ya'ni oxiri o'zgaradigan kalima agar fe'l bo'lsa, uning o'zgarishi zamma bilan va fatha bilan va sukun bilan bo'ladi. Mana katabta, sen yozding degani. Katabtu qilaylik shuni, katabta bo'lib qolibdi. Mana buni men yozdim degani katabtu. Agar fe'l bo'ladigan bo'lsa deyaptilar, uning o'zgarishi zamma bilan bo'ladi. Mana katabtu, men yozdim. Va fatha bilan bo'ladi. An aktuba, men yozishim mana. Wallazi yataghayyaru akhiruhu, uning oxiri o'zgaradigan kalima deyaptilar. Agar fe'l bo'lsa, mana uning oxiri o'zgaradigan agar fe'l bo'lsa zamma bo'lar ekan, mana misol. Fatha bo'lar ekan, mana misol. An aktuba va sukun bo'lar ekan, mana lam aktub, yozmadim. Mana bunga misol. Tushunarli. E'rob nima deyilsa kalimalarning oxiri o'zgarishiga aytiladi deysiz. Xo'p, fe'lni tushundik. Agar fe'l bo'ladigan bo'lsa, uning oxiri zamma bo'lishi mumkin yoki fatha bo'lishi mumkin yoki sukun bo'lishi mumkin ekan. Va in kana isman, agar ism bo'lsa-chi? Fataghayyuruhu yakunu bid-dammati wal-fathati wal-kasrati. Uning oxirining o'zgarishi zamma bilan bo'lishi mumkin va fatha bilan va kasra bilan bo'lishi mumkin mana. Bo'ladi deyaptilar. Aisha qaraat. Aisha o'qidi. Mana Aisha bu yerda ism, to'g'rimi? Agar ism bo'lsa, uning oxiri zamma bilan bo'ladi. Mana oxiri zamma bilan bo'lib turibdi. Ra'aytu kalban, itni ko'rdim mana. Kalban bu yerda ism, to'g'rimi? Nega? Ma'no anglatyapti, lekin zamonga dalolat qilmayapti. Wal fathati, mana fatha bo'lib turibdi. Kharajtu minal fasli, sinfdan chiqdim mana. Kasra bo'lib turibdi mana faslini tagidagi i. Tushunarli. Agar fe'l bo'lsa, kalimaning ana shu fe'lning o'zgarishi oxiri u bo'lishi mumkin yoki a bo'lishi mumkin yoki sukun bo'lishi mumkin. Agar ism bo'ladigan bo'lsa, u bo'lishi mumkin, a bo'lishi mumkin va oxiri i bo'lishi mumkin. Tushunarli. Sukun bo'lmaydi. Xo'p, wattaghayyuru bid-dammati yusamma rafa'an. Ana endi zamma bilan o'zgarishni arab tili grammatikasida raf deys. Xo'p, va fil fathi fathati yusamma nasban. Agar fatha bo'lsa, uni nasb deyiladi. Ya'ni aytayaptilarki, xo'p, buni ham ayting. Va bil kasrati yusamma jarron. Kasra bilan jarron, jar holati deymiz. Va bis sukuni yusamma jazman. Va sukun bilan jazm holati deymiz. Agar aytayaptilarki, bir kalimaning oxiri zamma bilan tugagan bo'lsa, uni arab tilida raf deysiz. Raf holatda turibdi deysiz. Ya'ni uni zamma der edik-ku. Ana endi zammani arab tili grammatikasida raf deys. Agar fatha bilan tugagan bo'lsa nasb deys. Agar kasra bilan tugagan bo'lsa jar deys. Tushunarli? Kasra bilan tugagan bo'lsa. Agar sukun bilan tugagan bo'lsa jazm deys. Xo'p, mana va taghayyur bi dammati yusamma. Mana u bilan tugasa, zamma bilan tugasa mana buni raf holatda deymiz. Fatha bilan tugasa uni mana kalban nasb holatda turibdi deymiz. Agar kasra bilan tugasa mana minal fasliligi l ni tagidagi i buni jar holatda turibdi deymiz. Au bis sukun yusam, agar sukun bilan tursa, ya'ni lam aktub mana b ni tepasi sukun, buni nima deymiz? Jazm, jazm holatda turibdi deymiz. Eslab qolamiz. Demak, zamma bilan tugasa bir kalimaning oxiri uni raf deymiz. Fatha bilan tugasa nasb deymiz, kasra bilan tugasa jar deymiz, sukun bilan tugasa jazm deymiz. Eslab qolamiz. Va yuqalu lid-dammati wal-fathati wal-kasrati was-sukuni alamatul i'robil asliyatu. Fatha bu yerda zamma va fatha va kasra va sukun uchun deyilyapti.
Bularni e'robning asl alomatlari deyiladi. Xo'p, bu yerda buni tushuntirishim uchun e'robning asl alomatlari Aishatu mana u a keyin i sukun bor-ku, buni e'robning, ya'ni kalimaning oxirini o'zgarishining asli holatlari deyilmoqchi. Chunki masalan mana bunday keladi. Mus mus li mani keladi. Bu yerda raf holati, ya'ni zamma holat qaysi deyilsa, mana bu alif deyiladi. Tushunarlimi? Buni ani endi e'robning asli alomatlari demaymiz. Nega? Asli arob asli alomatlari deyishimiz uchun uni oxiri u bo'lishi mana bunday ko'rinib turish kerak. U, a, i bo'lib ko'rinib turish kerak. Agar mana shu i, a, ular u ko'rinib tursa, oxirida bir kalimani buni e'robning asli alomatlari deymiz. Agar u, a, i lar ko'rinmay, taqdirda mana shu u bor, i bor desak, u e'robning asli alomatlari bo'lmaydi. Buni yana ham batafsil inshaalloh keyingi darsda o'samiz. Asosiysi biz biladigan narsa, biz biladigan holat, bizga juda ham muhim bo'ladigan holat mana bu zamma bo'lsa raf deyiladi arab tilida, fatha bo'lsa nasb deyiladi, kasra bo'lsa jar deyiladi, sukun bo'lsa jazm deyiladi. Mana shunisi e'tiborli, bizga shunisi kerak hozir. Xo'p. Ana endi yuqoridagi mana bu matnni bu yerda sharhlab beradilar, lekin biz asosiy oson qilib inshaalloh tushuntirib berdik tepadagi holatni, to'g'rimi? Xo'p, yana ham osonroq tushunamiz. Wattadaha lana anna al-kalimati allati tataghayyaru awakhiruha bi taghayyuri tarakibi hiya min naw'il fi'li والاسم ولا تكون من نوع الحرف هاب bizga shu ma'lum bo'ldiki deyaptilar. Albatta kalimalar, ya'ni uning oxiri, kalimalarning oxiri o'zgaradigan kalimalar nima bilan? Tarkiblar o'zgarishi bilan. Uning oxiri o'zgaradigan kalimalar u fe'lning ikki turidan bo'ladi. Kalimaning ikki turidan bo'ladi deyilmoqchi, fe'l va ism. Wala takunu min naw'il harf. Harfning turidan bo'lmaydi. Ya'ni yuqorida mana bu yerda aytdik, raf, nasb, jazm, jar holatlari bor-ku. Fe'l bilan ismda bo'ladi bunday holat. Lekin harfda oxiri i kelsa yoki a bo'lib qolsa, u bo'lib qolsa, masalan deylik, buni harfni raf holatda, nasb holatda, jar holatda demaysiz. Qachonki ism va fe'lda shunday holatni ko'rsangiz, shunda aytasiz yuqoridagi so'zlarni. Va baqiya alayna, ana endi bizda shu qoldi. Nima qoldi? Nimani bilishimiz kerak? An na'rifa al-ahwala allati yakunu biha at-taghayyuru. U bilan o'zgarish bo'ladigan holatlarni bilishimiz kerak. Ya'ni kalimaning oxiri o'zgarishi bo'ladigan holatlarni bilishimiz kerak deyaptilar. Fa'lan bilib ol, annaha arba'un. Albatta 4 tadir. Ya'ni kalimaning oxirining o'zgarishi 4 ta holatda bo'ladi. Ad-dommatu zamma wal fathatu fatha, ya'ni ad-dommatu uwa wal fathatu a wal kasratu i kasra was sukunu sukun, ya'ni dumaloq belgi. Wa yusamma at-taghayyuru bid-dommati raf'an. Ani endi kalimaning oxiri zamma bilan o'zgarsa arab tili grammatikasida raf deb ataladi. Wa fil va bil fathati nasban, agar fatha bilan o'zgarsa nasb deyiladi. Va bil kasrati jarron, agar kasra bilan o'zgarsa uni jar deys. Va bis sukuni jazman deys, jeni tepasida a bor. Shuning uchun pdf variantiga qarab olasizlar, word varianti sal xato ketib qolishi mumkin. Sukun bilan o'zgarganni jazm holatda deymiz. Fa yuqalu inna anwa'al i'robi raf'un va nasbun va jarrun va jazmun. Va yana aytiladiki, albatta e'robning turlari, ya'ni kalimaning oxirining o'zgarishining holatlari demoqchilar, raf, nasb, jar, jazm bo'ladi. Va yuqalu lid-dommati wal-fathati wal-kasrati was-sukuni ala ma tul i'rob al-asliyat. Ani endi zamma, fatha, kasra, sukunni bu e'robning asli alomatlari deyiladi deyaptilar. Bu bizga uncha muhim emas. Tepada tushuntirdim. Agar tushungan bo'lsangiz yaxshi, tushunmagan bo'lsangiz keyingi darsda yana ham oydinlashtirib beraman inshaalloh. Xo'p, va yanbaghi lana an na'rifa anna al-jarra la yadkhulu al-af'ala k
kama annal jazma la yadkhulul asma'a. Ani endi bizga bir narsani bilishimiz kerak deyaptilar. An na'rifa annal jar jar deyaptilar. Ya'ni i bor-ku oxiri. Jar fe'llarga kirmaydi. Xuddi shuningdek jazm ismlarga kirmagani kabi deyaptilar. Xo'p, bir fe'lni ko'rdik. Ya'ni mana yuqorida nimani o'tdik? Minal faslida bu ism to'g'rimi? Agar va tag'ayyur bi dommati, agar ism bo'lsa deyaptilar. Uning o'zgarishi zamma bilan, fatha bilan, kasra bilan bo'ladi, to'g'rimi? Mana ism, mana bu al-fasl ism. Ism oxiri kasra bilan bo'lib turibdi. Xo'p. Bu yerda aytayaptilarki, bir fe'l keldi. Fe'lning oxiri kasra. Siz bunda bu kasrani jar holatda demaysiz, deyaptilar. Tushunarli, jar holatda demaysiz. Fe'lni jazm holatda deymiz, to'g'rimi? Ismni jar holatda deymiz. Xuddi shuningdek, deyaptilar, jazm, ya'ni oxiri sukuni, sukun ismga kirmaydi. Masalan, minni mendan degan. Mana bu y sukun bo'lib turibdi. Bu ismi, xo'p. Bu ismga sukun turibdi. Mana shu sukunni biz jazm holatda demaymiz. Tushunarli? Demak, aytayaptilarki, bu yerda biz biladigan narsa shuki deyaptilar. Jar holati fe'lda bo'lmaydi. Jazm holati ismda bo'lmaydi. Garchi deyaptilar. Garchi, ya'ni garchi o'sha fe'lga fe'lda i bo'lib tursa yoki ismda sukun alomati tursa. Xo'p. Buni tushunishimiz uchun agar qiyin bo'layotgan bo'lsa, buni tushunish keyingi masalan darslarda inshaalloh tushuntirishga harakat qilamiz. Asosiysi, mana buni yaxshilab bilib olsak, mana buni o't berganimni jazm jar holatlarini mukammal o'rganib olsak, bular juda oson bo'ladi. Mana va yanbaghi lana an na'rifa anna al-jarra la yadkhulu al-af'ala. Masalan, bir fe'lning oxiri i bo'lsa, bu jar holatda turdi demaysiz. Ani endi bir ismning oxiri sukun bo'lsa, buni jazm holatda turibdi demaysiz. Mana shuni aytmoqchilar. Tushunarli, buni o'zini holatlari bor. Tushunarli, buni o'zini holatlarini inshaalloh kelgusi darslarda o'tsak kerak. Shunda yana ham oydinlashib ketadi. Asosiysi, biz bilmoqchi bo'ladigan narsa anvaul i'robi degani kalimalarning oxiri o'zgarishining holatlarining turlari. Agar fe'l bo'ladigan bo'lsa, uning o'zgarishi zamma bilan bo'ladi, mana katabtu, fatha bilan bo'ladi, an aktuba mana ba va sukun bo'ladi, sukun bilan bo'ladi, lam aktub degi b. Agar ism bo'lsa, uni o'zgarishi zamma bo'ladi, mana aishatu, fatha bo'ladi, kal bandigi ban mana va kasra bo'ladi, minal fasli degi l ni tagidagi i. Tushunarli? Bu nima sababdan o'zgaryapti deyilsa, orqasidagi sababchisi bo'lgani uchun o'zgaryapti. Masalan, min dan keyingi kelayotgan ismni oxiri i bo'ladi. Tushunarli? Bu yerda mana katabtu, men yozdim. Bularni inshaalloh keyingi darslarda o'tamiz. Hozircha shuni bilib olsak, shuni o'zi kifoya qiladi. Vallohu a'lamu bis-savob.